Amerika Kengash Palata a'zosi Josh Hawley Xi Jinpingning Uyg'ur erki qirg'inchiligidagi sheriklik rolini javobgarlikka tortish to'g'risida bir qonun taklif loyihasi tayyorlab, Amerika Davlat Majlisiga sungan. Xabar qilinishicha, Kengash Palata a'zosi Josh Hawley qonun taklif loyihasida Xi Jinpingning va uning yuqori darajalik amaldorlarining Uyg'urlarga qaratilgan erki qirg'inchiligiga shaxsan sherik bo'lganligini muayyanlashtirish talab qilingan ekan. Shuning bilan birga Amerika Tashqi ishlar ministri Blinken va Amerika Davlatlik istixborot idorasining direktori Avril Haynesning bu jinoyatga buyruq bergan Xitoy Kompartiyasi amaldorlari ustidan qarorlik doklad sunishi talab qilingan. Uyg'ur tadqiqot markazining mudiri Abdulhakim Idris va Uyg'ur harakatining mas'uli Roshan Abbas Indoneziyada Xitoyning Uyg'ur qirg'inchiligi va islomga qartilgan bostirishlarini tanishtirdi. Ular Birlashgan Davlatlar Tashkilotida Xitoyni qo'llab ovoz bergan Indoneziya hukumatini irqiy qirg'inchilikqa qatnashmaslikka chaqirdi. Ma'lum bo'lishicha, Abdulhakim Idris va Roshan Abbas 9-16 oktyabr kunlari Indoneziyaning Jakarta, Medan va Bandung shaharlarini ziyorat qilgan. Ular ziyorat jarayonida har soat kishilar bilan ko'rishib, Uyg'ur qirg'inchiligi va Xitoyning islomga qarshi urushi haqida ma'lumot bergan. Yevropa İttifaqı Komitetining raisi von der Leyen o'zlarining Rossiya masalasidan tajriba savoq olganligini bayon qilib, o'zlarining Xitoy bilan bo'lgan munosabatidagi xom ashyo va texnik qatorliq masalalarda iqtisodiy tayinishdan qutulishni xohlaydiganligini aytdi. Yevropa İttifaqı Komitetining raisi Ursula von der Leyen a'zo davlat rahbarlarini Bryusselda bir yerga jam qilgan 2 kunlik yig'indan keyin bayonot e'lon qildi. Von der Leyen Xitoy bilan bo'lgan munosabat masalasining tafsili muzokara qilinganligini bayon qilib, o'zlarining bu Xitoy bilan bo'lgan jiddiyligining kuchayib ketganligiga shohid bo'lganligini aytdi. Shvetsiya taratqullarining xabariga qaraganda, davlatning yangi bosh ministri Olaf Kristersson Prezident Recep Tayyip Erdoğan'ga maktub avatib, o'zining Anqara ziyoratiga tayyor ekanligini bayon qilgan. Kristerssonning xatida mundaq degan: "Siz bilan Shimoliy Atlantik aktiv tashkiloti to'g'risida pat yaqinda tafsili suhbatlashishimizni umid qilaman. Biz sizga muvofiq bo'lganaman Anqaraga kelishga tayyormiz." Germaniya hukumatining Hamburg portining bir qism pay chekini Xitoy davlat egiligidagi Costco shirkatiga sotmoqchi bo'lishi jamoat fikri va siyosatda talash-tortish paydo qildi. 2021-yili Hamburg portida tijorat qilayotgan bir Asiya port shirkati bilan Xitoyning Costco shirkati o'rtasida imzolangan kelishim doirasida Xitoy shirkatining Hamburg portining 35% payini sotib olganligi mo'ljallangan. Yana bir tarafdan bosh ministr Olaf Scholzning noyabrning 5-ida Xitoyni ziyorat qilishini planlaganligi o'tirg'i qo'yildi. Pakistan Saylam komiteti sobiq bosh ministri Imron Xonning bosh ministerlik mazgilida topshirib olgan sovg'atlarning tafsilotini oshkorlamaganligini bahona qilib, siyosatdan cheklagan.